Arzon kanalimiz keldi, 200 mingta obunachilik kanal. Diqqat qilinglar, do'stlar, bugungi agar pulinglar naqd bo'lsa, 5,5 million. Mana, сразу narxni aytib qo'yaman, sababi kanalimiz obunachi ko'p, ikkinchidan narxi arzon. Endi statistikasini ko'rsatib o'taman. Statistikasiga e'tibor beradigan bo'lsanglar, do'stlar, 5 million просмотр, 5 million, 4 millionga yaqin, 4 million, 5 million, xullas million, million, million просмотр bo'layotibdi. Videolar asosan bitta skripkachi qiz bor, shu skripkachi qiz skripka chalgan, shu haqida videolar bo'ldi. И yana oxirgi qo'ygan videolari aralash qurilish videolaridan tashkil topgan. Ho'p, kanalimiz, ho'p, nima deyapti bu? Ho'p, AdSense'imizda kamchilik bor shekilli, o'zgartirib yuborasizlar, bo'ldi, bitta yangi AdSense qo'yib tamom, ish hal bo'ladi, xullas. Ho'p, ushbu kanalimiz, xullas, sotiladi, do'stlar. Kanal narxini aytdim, 5,5 million. Konkret bugun to'lov qiladigan odam bo'lsa, ozgina tushib beramiz, shunaqa. Ho'p, statistikasini ko'rsatib o'taman. Statistikamiz oyiga 149 000 просмотр bo'lyapti. 90 kunga nisbatan 5 million, 365 kunga nisbatan 168 million, lifetimega nisbatan 168 million просмотр. Odam soni 209 mingta. Knopkasi bo'yicha kafolat bera olmayman, do'stlar, olinganmi yo'qmi eslolmayman to'g'risi, lekin kanal toza, bemalol shunday yo'nalish o'zgartirib yuborib, bemalol ishlatib yursanglar bo'ladi. Kanal narxi, asosiysi, arzon, eng asosiysi, do'stlar, kanal narxi arzon, shu muhim. Aniq oladiganlar 99lik 791 32 32 telegramdan aloqaga chiqasiz. Salomat bo'linglar.